Assalomu alaykum, Fayzulla akami kanal подписчиklari. Sizlarga o'zimizni ishimizni taklif qilyapmiz. Mana bo'layotgan ishlarimiz 5 ga 3, 6 ga 4, 8 ga 8 da listlari 1.2 da shtambushkalarimiz, eng qalinida qo'l ishlarimiz. 8 ga 8 taylar shveler 6 ga 4 da listlari 1.8 da bo'ladi. Buni ham tutganlari ham bor. Xudo xohlasa ishimizni sifatiga, kraskasiga, materialiga, hamma yog'iga javob beramiz. Qarang, bir qavatda, lekin qalinda bo'lgan. Tashqaridagilar tutganlarni ham ko'rsanglar bo'laveradi. Bunisi 1.8 lista bo'lgan. Qo'l ishimiz 6 ga 4, 8 8 chekalari tagi shvelerda bo'lgan. Bir qavatda, lekin bitta avlodda o'tkazaveradi законный. 750 ming so'mdan kvadratini qilib beramiz. Bunimiz shtambovka, buruch lista bo'lgan. Dubay fason, buni ham 200 dan oshiq fasonlari bor. 650 mingdan kvadratini qilib beraveramiz. Bunimiz двойной, ikki qavatda bo'lgan. Orqasi 1.8, oldi birli lista bo'lgan, orasi shumka bo'lgan, taylar shveler, yonlari 8 8. Kraskalarimizga 5 yil garantiya beramiz. Zamoylarni зубр dan qo'yib beramiz. Nari tomondagilarni ko'rsataylik.